O'sha xonalarda o'tmish qoldi-da ularda, qolib ketardik-da 10 ta bint bilan zonalarda. To'plangan o'tlarimiz doim ko'prikda talash bo'lardi yotganida mo'ylovli Viktor брат. Bootcamp uzra uchardi samolyotlar hammasida, kimlardir janjallashib ketar edi bir pasda. Orada qiz gapirsa, hamma muloyim bo'lardi, kim chiroyli gapirsa ham ona aybdor bo'lardi. Tan olish kerak, bu patrol hech kimga yoqmas edi, menimcha hamma bundan doim hatlab o'tar edi. Aytishim kerak, yashirmay, bu ayni haqiqat, kimnidir sog'inganda hamma shunga kelar edi. Turib tushganda aytmasdan doim birinchi borardik, sherik yiqilgan bo'lsa ham doim lo'tga shoshilardik. Esingdami, do'stim, Teslani olib qochganimiz, so'ng o'sha mashinada rasmlarga tushganimiz? Xayr, endi lahzalar.